O'rtoqlar, Ali Usmon kafesida faqat bunaqa tabiatlar. Smoker go'shtlarimiz ham har doimgidek chotki bo'lyapti. Sepish jarayonini boshladik. Voy, ovozlaringdan, ranglaringdan. Gap yo'q. O'rtoqlar, yana bir qator takrorlab qo'yaman. Kimga smoker apparat kerak bo'lsa, o'rgatish kerak bo'lsa, bizda shunaqa uslubalar ham bor. Bemalol kelaverasizlar. Ali Usmon kafesida mana shunaqa mobilniy smoker go'sht. Bemalol. Ruletlarmi bular? Bular ruletlar. Ha. Voy, voy, rangini qarang, buni rangini. Bu zakazki. Buni rangini qarang. Voh, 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 voh. Tabiat bilan ham bir tanishtirib qo'yay. Ko'za sho'rvalar mana shu apparatimizda bo'ladi. Ko'za sho'rvalar ham bo'lyapti o'rtoqlar. Bemalol kelaverasizlar. Ichkari shunaqangi salqin, tabiat mazza. Bay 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 bay. O'rtoqlar.